bismillahi rohmanir rohiym ikkinchi shart yani odob bu ikkinchi odob xushmuomala bilan va marhabo deb qarshi olishni oldiga itilamchilik qilib kelgan odamni hatto bermasangiz ham narsa ya'ni qopi bermang hatto narsa berish niyatingiz yo'q bo'lsa ham oshiq chehra bilan qarshi oling deyapti mana haligi oyatda ham shunig uchun demagan olloh tilamchiga ber demagan tilamchini jirkima degan demak bermaslik ayb emas jirkish ayb jirkishlik ayb ana yani shuning uchun ham aytilyapti bersang bermasang ochiq chehra bilan unga yaxshi muomala bilan kutib ol va ochiq yuz bilan o'zingga yaqin olib unga yuzlan shunda bersang yanada shukur qilinadi senga ya'ni rahmat aytib tasannolar aytilnadi bermagan taqdiringda ham uzr beriladi senga ha yaxshi kutib oldi shu ham katta gap deb qo'yadida haligi odam bermagan taqdirizd ba'zi hukamolar aytadi shunda hojat egasiga ochiq chehra bilan yo'liq uni rahmatiga erishmasang ham uzriga erishasan uzrini yo'qotmaysan ya'ni bir narsa so'rab kelsa birov sendan ochiq chehra bilan yo'liqsang narsa berib uni shukrini qozonmasang ham hech bo'lmaganda uzrini qozonasan deyapti uzrini qozonish degani yuqoridagidek uzr beradi senga ha yaxshi ochiq chehra bilan urmay turtmay jirkinmay kutib oldikku yaxshi deb qo'yadi ibn lankak hikoya qiladilar abu bakr ibn dureyt ba'zi vazirlar oldiga bir hojat bilan bordilar vazir u kishini hojatini bitirib bermabdi va bezillaganligini izhor qilibdi jirkiganda ya'ni shunda u kishi aytgan ekanlar abu bakr hech qachon so'rovchidan bezillaganing hislati senga kirmasin seni umringning eng yaxshi zamoni so'ralingan odam holatida ko'rishing axir degan ana yani shu haqiqatni ko'pchilik tushunmaydida masalan sizni odamlar sizdan yordam so'rab bezoranizni chiqarib tashlagan taqdirda ham alhamdulillah deyishingiz kerak sababi alhamdulillah yordam so'rab bezillab yurganingiz yo'q sizni olloh yordam so'ralinadigan qilib qo'ygan ko'ryapsizmi mana qarang umrizning eng yaxshi zamoni siz so'ralinaydigan bo'lib yashayapsiz so'rovchi bo'lib yashamayapsiz har holda ya'ni bering bermang undan qat'iy nazar har holda siz so'ralinadigan odam bo'lyapsiz ya'ni shuning uchun ham hech qachon tilamchidan bezillamang deyapti mana hech qachon senga taammul qilgan kishining yuziga rad bilan yuzlanma izzatingning boqiyligi sen ya'ni umid qilingan holda ko'rilishing ya'ni seni umid qilgan odamni yuziga rad qilib jirillama eng izzat holating umid qilingan bo'lib ko'rinishing degani ham yuqoridagiga o'xshagan holat masalan bir odam sizni ko'zingizga mo'ltillab termilib o'tiribdi jig'iziga tegadiku kelyapti kelyaptim odamni niga mo'ltillaydi menga deysiz to'g'rimi ana shundi aytyapti ana shunday dema sabab senga olloh ana shu kimlardir ko'zini mo'ltillab qarab o'tiradigan qilib qo'ygan o'zing ko'zing mo'ltillab birovga termimlaydigan qilib qo'ymagan seni alhamdulillah deyishing kerak aksini qilib qo'yishi mumkinmidi olloh sizni o'zizni shunaqa ko'ziniz mo'ltillab birovga qarab o'tiradigan qilib qo'yishi mumkinmidi aksini qildiku ki olloh sizga kimlarnidir ko'zini mo'ltillatib qo'ydi ana shu eng yaxshi zamoniz degani gohida bir saxovatli kishiga yo'liqasanda uni o'sha yordam so'raganingda senga qilgan xushmuomalasidan uni saxovatliligiga dalil olsang gohida pastkashga yo'liqasanda bo'zarishidan uni baxilligiga dalil olasan mana ikkalasi ham bermayapti qarang gohida sahovatli kishiga yo'liqsam bermaydi lekin ochiq chehra bilan kutib olib yaxshi muomila bilan jo'natib yuborad pastkashga o'lqosa ham bermaydi lekin urib turtib jirkib jo'natadi ikkalasi ham bergan yo'q qarang lekin birini bermasligidan saxiyligiga dalil olyapsiz ochiq chehra bilan sizni qarshi olayotgan jo'ngandan birini bermasligidan esa uni baxilligi pastkashligiga dalil olyapsiz sizga bo'zarib jirkinib turtinganidan kerak bo'lsa bersa ham gohida uni baxilligiga dalilasiz bergan taqdirda ham ya'ni tushunarlimi olam aytdiku bu narsani odam gohida berib turib berib turib uh, baxil bo'ladi chunki shunaqa qilib beradiki endi hak beryapman qo'lidan kelgancha deydida lekin haligi jirkinib o'zi bir so'm to'rt so'm pul beradi jirkinib otib otibyuboradi o'shani ham olsang shu bo'lmasam bor yo'qol ana yani shunaqa qilib muomala qiladi undan uni baxilligidaolinadi odamlar ana yani shunaqa qilib ko'p ne'matlardan o'zini mahrum qiladida o'zidan yaxshilikni man qiladi odam Uh, oxiratda oh, right, ham birinchidan ikkinchidan shu dunyoda ham bugungi kunda mana odamlarni qay darajada bir sahiy yoki baxil bo'lib ketganligini aniqlash uchun bir reportajlar ko'rsatuvlar uyushtirishyaptiku bir yigit yuribdi mana arab diyorlarida misrda ham shunaqa qilib yurishibdi turkiyalarda odamlarga boryapti chetdan kameraga olib tirishibdi odamlardan yordam so'rayapti men musofirman shu yerda qolib ketdim ozroq yordam bera yonida bitta telefon ko'tarib olgan agar kim yordam bersa o'sha sinovdan o'tgani uchun katta eng oxirgi marka telefondan sovg'a qilishyapti yolg'ondan yordam so'rayapti qani beradimi yo'qmi odamlardeb ana shunda ko'rasizda baxillikni zararini ba'zi odamlar jirkib jirkib haydab yoati e bor yiqol boshini ortma deb ko'ryapsizmi o'zidan yaxshilikda haydab yuboryapti mana hozir biz buni uyushtirilgan bir rolik tarzida ko'rayotgan bo'lsak ham lekin aslida taqdir ham ana shunaqa sizga gohida tilamchi keladi foyda sizga unga emas foyda sizga bo'ladi Kim jirki kimdir jirkib jo'natib jo'natiboryapti kimdir beryapti aytilgandek bir, bir arzimagan sariq chaqani beryapti cho'ntagida to'la pul aslida ba'zilarni sinab ko'rib aytishyapti shuni berasanmi menga deyapti ho nima bo'ladi buning desa qol e, olmasang shu shunga nozlanasanmi deb jirkib tashlayapti ular ba'zilar qarasangiz haqiqatdan jon kuydirib kel mana men senga yordam beraman nimaniga yordam kerak deb jon kuydiryapti keyin chekkaga o'tyaptida bizga yordam kerak emas sinayotgandik biz sizlarni mana shu yerda kameraga olib turgavndik deb shunday telefonni sovg'a qilyapti mana qarang ko'ryapsizmi aslida bu odamzodni imtihoni lekin allohni imtihoni ham mana shunaqa bunga dalil haligi uchta kishini qissasi hozir bizga ana shunaqangi video kameradan yashirin kamera qilib olinayotgan ana shunaqangi reportajlarni aslida hayot ekaniga dalil haligi uchta kishini qissasi bandi isroilda ko'r kar pis bo'lganku uchtasi uchalasiga ham olloh shifo bergan uchalasiga ham mol davlat bergan keyin farishta o'sha uchalasiga ham o'sha uchalasini o'zini avvalgi holatida kelib yordam so'ragan ko'rga ko'zi ochilgandan keyin birinchi o'rinda haligi pisga kelgan kasalligi shifo topgandan keyin pis holatida kelgan kambag'al bir pis holatida yordam ber bir pisman men hech kim mhoman desa e bor yoqol degan hozir tashvish ko'p o'zi sendan boshqa bosh ortma deb haydab yuborgan agar yolg'onchi bo'lsang olloh eski holatingga qaytarsin deb duo qilib ketgan qarang ikkinchi haligi kalni oldiga borganda ham shunaqa qilib qaytarib yuborgan ey boriy qol hozir ish ko'p o'zi deb ko'rni oldiga borganda ko'r yaxshi kutib olgan ey men ham bir vaqtlar senda edim kelma nima yordam beray xohlaganingni olaver degan aytganki shunda ey olloh o'zingga buyursin demang o'sha odamga aytgan mol mulklaring o'zingga buyursin olloh seni uchalangni sinadi ikkita sherigingdan norozi <laughs> bo'ldi sendan rozi bo'ldi degan mana ko'ryapsizmi <laughs> bu reportaj <laughs> yoki bir <laughs> uyushtirilgan ko'rsatuv <laughs> yashirin kamera emas haqiqatda hayot shunday bizga ana shunda endi ertaga shu videolar hozir internetga tarqab ketsa o'sha odamlar qanaqangi izza bo'ladi attang qiladi to'g'rimi eh deydi shu men shuni qara deydi bir so'm bersam shuni ega bo'larekanman s telefonga hozir deydi shunday maqtovga ekanman deydi yoki o'sha so bergan odam qanday xursand bo'ladi ko'rdingmi deydi mana ozroq saxovatim bilan qanday yaxshilikka erishdim maqtovga birinchidan ikkinchidan shu buyumga erishdim deydi a xuddi shunday qilasiz ertaga qiyomatda borganingizda ham eh afsus deydi odam mana aytdikku zumar surasini tafsirida ya hasrota deydi afsus o'shanda ana shu berganimda eydi men ham shunday hozir manabu berganlarga o'xshab katta katta ajrlarni olib o'tirar ekanman deydi haligi oyatda shu uchun ham mana shu aytilngan odam joni uzilayotgan paytda ana shunaqa deydi ey robbim qaydi meni shunday bir orqaga qaytarib tursangda sadaqa qilib solihlardan bo'lsam nega endi sadaqa qilib aynan ana shu hozir yashirin kamerada natijani bilib qolgandan keyin attang qilyaptiku ana shunga o'xshab atang qiladi odam keyin u yerda o'sha yashirin kadrlar ochilinadi odam o'lgandan keyin keyin biladi ana shunaqa paytlarda qanday yaxshiliklardan mahrum bo'lib qolganini xususan odam bilmaydi qaysi ishi uni maqbulligini alloh huzurida ehtimol o'shanaqangi sadaqasi bittasi maqbul bo'lib qolib jannatiy bo'lib ketishligi mumkin odam buni biz iymon bilan qilamiz o'sha yashirin kamera bilan emas endi bugungi kunda mana o'sha yashirin kameralarda ortidan qo'yilgan sovg'a uchun qilsa inson bu dunyo uchun bo'lib qoladi xullas aytyaptiki shoir shuning uchun an man gohida ana shunday sahovatli kishiga yo'liqasanda senga bermagan taqdirda ham xushmuomalaligidan uni saxovatiga dalil olsang gohida pastkashga qo'oq solganga yo'liqasanda uni tuban ahmoqligiga baxilligiga qovoq solishidan dalil olasanbilginki sen tez muddat ichida o'zing ham o'tasan bu dunyodan xabarga aylanasan shuning uchun ham yarqirab turgan chiroyli xabarga aylan ya'ni o'lib ketasan yaqinda demoqchi puldor ham o'ladi muhtoj ham o'ladi lekin shunday bo'lib o'lki o'lganingdan keyin sen bir yorqin ya'ni chiroylik bir xabar bo'lib qolsin ortingdan seni hayoting fazilat bo'lib qolsin eslanganingda bir maqtov bilan eslan o'lganingdan keyin nima qilish kerak bunday bo'lib eslanish uchun yaxshilik qilish kerak odamlarga xullas ikkinchi shart ana shu bering bermang undan qat'iy nazar siz so'ralinayotgan shaxs ochiq chehra bilan qarshi oling uchinchi shart o'zimizda endi kulgili bo'lsa ham yoshligimizda ko'rib katta bo'lganmiz haligi multfilm bo'lardiyu zumrad qimmat degan biri xushmuomalaligi uchun qanday yaxshi sovg'ani oladi kampirdan biri ana shunaqangi badxulqligi uchun jirkillab jirillab vaqillama kampir deb masalan qancha mahrum bo'ladi yaxshiliklardan shunga o'xshagan narsada bu ham shunaqa odam shu uhmuomila bilan so'ragan odamlarga javob qilishligi yi kerak endi bu narsalar hozir okay, din bir pul so'ragan odamlar haqida ketayotgan gap bo'lsa diniy savol so'ragan odamlar ham xuddi shunaqangi yoki so'ralingan odamlar ham mana shu odobni lozim tutadi albatta chunki din u moldanda muhimroq narsa din so'ralinganda dindan bir savol so'ralinganda shuning uchun ham odamlarni urishib solmaydi jirkitib solmaydi odam e, ularni istezo qilmaydi bergan savoldan